Ashhadu an la ilaha illalloh. Yo'limga tayyorman Ashhadu deya anna olasan. Muhammadan Rasululloh. Assalom. Dunyoning g'amini yeyotgan chog'ing, dunyo lazzatini deyotgan chog'ing, joningni olgani xaridor kelsa, joningni tortishmay bera olasan. O'limga tayyorman deya olasan. Dunyo bilimini suv qilib ichding, javobin topmagan yo'qdir savoling. Mening-ku sen uchun bitta savolim: o'limga tayyorman deya olasan. Tayyorsan dunyoni sotib olmoqqa, tayyorsan tog'lardek qasr qurmoqqa. Birgina savolim: yurgin chetroqqa. O'limga tayyorman deya olasanmi?